elektrolitik dissotsiyalanish 44 to'rtinchi test o'zbekcha to'plamda 46 oltinchi test ruscha to'plamda ma'lum hajmdagi suvda 1 mol alyuminiy sulfat va 2 mol alyuminiy xlorid tuzlari eritildi hosil bo'lgan 2 litr eritmadagi ionlar konsentratsiyalari alyuminiy ioni 1,5 yarim mol taqsim litr sulfat ioni biru ikki mol taqsim litr bo'lsa tuzlarning dissotsiyalash darajalarini foizda mos ravishda aniqlang gidroliz jarayoni inobatga olinmasin birinchi bo'lib alyuminiy sulfat yozib olamiz alyuminiy sulfat tuzi dissotsiyalansa alyuminiy 3+ plyus uchta sulfat 2-. minus demak ikkita alyuminiy uchta sulfat ioni hosil bo'ladi Alyuminiy xloridni dissotsiyalaymiz aлюmiнnиy uch plyus uchta xlorid minus hosil bo'ladi Xo'p, endi 1 mol alyuminiy sulfat bor edi dastlab 1 moyldan bir ikki mol qosa bo'lish kerak alyюминий 3 mol qosa bo'lish kerak sulfat 2 mol alyuminiy xlorid boredi bundan qosa bo'lish kerak 2 mol alyuminiy li 6 mol xlorid endi bizga berilgan konsentratsiyalar 2 litrli eritma 2 litr eritma alyuminiy konsentratsiyasi 1.5 mol taqsim litr mol taqsim litr uch mol alyuminiy borgan. umumiy alyюminiylar uch molga ekan endi sulfatlar biru ikki demak ikki litr eritma biru ikki mol taqsim litr biru ikki mol taqsim litr konsentratsiya ikkiyu to'rt mol sulfat kislota bor ekan uch hosil bo'lsa uch hosil bo'lsa yuz foiz hammasi dissotsiyalangan bo'lardi ikkiyu to'rt hosil bo'lgan bo'lsa agar sakson foizi dissotsiyalangan alyuminiyni sakson foizi alyuminiy sulfatni sakson foiz dissotsiyalangan demak sakson foizidan emk nol sakkiz bo'ladi sakson foizi nol sakkizdan biru olti hosil bo'ladi bundan esa ikkiu to'rt hosil bo'ladi demak biru olti uch alyuminiy sulfatni biru oltisi alyuminiy uch mol alyuminiyni biru oltisi alyuminiy sulfatdan hosil bo'lgan qolgan biru to'rtti aлюминий xloriddan kelgan mana biru to'rti endi ikki hosil bo'lganda yuz foiz bo'lardi unum biru to'rt bo'lgan bo'lsa agar unum qancha bo'lgan deymiz 70 foiz kelib chiqadi mana bu yerda alyuminiy biru to'rtdan biru to'rt hosil bo'ladi 2 dissotsiyalanganda yoki okay. 2 alyuminiy hosil bo'lganda unim 100 foiz bo'lardi biru to'rt alyюmiiy hosil bo'lgan bo'lsa unim 70 foiz bo'ladi demak javob 80 saksonu 70 bo'lishi kerak C variant